Assalomu alaykum, Reformuz kanalining obunachilari va internet foydalanuvchilari. Biz boshladik. Vostok konstruktorlik byurosi Skalpel kamikatsiya uchuvchisiz samolyotning parvoz sinovlarini o'tkazmoqda. Mahsulotni ommaviy ishlab chiqarishga yo'lga qo'yish 2023 yil oktyabr oyidan rejalashtirilgan. Hozirda Skalpel ko'p maqsadli bir martalik platformaning parvoz sinovlari davom etmoqda. Kelgusida Rossiya armiyasi bo'linmalari platformadan maxsus operatsiyalarda o'qdori sifatida foydalanishi rejalashtirilgan. Oktyabr oyida tayyor mahsulot ishlab chiqariladi. Platformaning ichki diametri mahsulotning jangovar kallagi Rossiya armiyasi uchun mavjud bo'lgan ko'pgina foydali yuklarga mos keladigan tarzda ishlab chiqilgan. Biz eng universal platformani yaratishga harakat qildik. Yuk bo'limi diametri 125 mm va uzunligi 650 mm bo'lib, har bir bo'limi o'z imkoniyatlaridan kelib chiqqan holda qaysi jangovar kallakni qo'yishni mustaqil hal qiladi. Rossiya qiyinchiliklarga qaramay rivojlanish rejalarini amalga oshirmoqda. Rossiya prezidenti Vladimir Putin Rossiya duch kelayotgan qiyinchiliklarga qaramay rivojlanish rejalarini amalga oshirishda davom etayotganini aytdi. Bu haqda Putin shanba kuni Moskvada shahar kuni munosabati bilan o'tkazilgan bayram konsertida ma'lum qildi. Uning ta'kidlashicha, Moskva zamonining yuzaga kelayotgan muammolariga munosib javob bermoqda. Bizda juda ko'p qiyinchiliklar bor. Ularni yengib o'tmoqdamiz. Biz oldinga intilyapmiz, rivojlanyapmiz. Barcha rejalarimizni amalga oshirmoqdamiz. Hech narsa uzib qo'yilmagan, dedi Putin. Eron dunyoda gipertovushli qurolga ega bo'lgan 4-chi davlatga aylandi. Eron harbiylari gipertovushli ballistik raketalarning yangi avlodini ishlab chiqadi. Bu haqda Islom inqilobi qo'riqchilari korpusi operatsiyalar qo'mondonligi o'rinbosari Abbos Nilforushan ma'lum qildi, deb yozmoqda RIA Novosti. Qayd etilishicha, Eron harbiylari gipertovushli ballistik raketalarining yangi avlodini ishlab chiqadi. Shuningdek, mavjud gipertovushli raketalarni modernizatsiya qiladi. Yangi avlod gipertovushli ballistik raketa ishlab chiqilmoqda. Bugun biz ilgari taqdim etgan Fattoh gipertovush raketasi kabi 2000 km masofaga uchadigan raketalarimizning sifati va imkoniyatlarini yaxshilashga intilmoqdamiz, dedi u. Eron o'zining birinchi mahalliy gipertovushli ballistik raketasini 2022 yil noyabr oyida ishlab chiqdi. Iyun oyida Eronda bo'lib o'tgan Eron qurollari ko'rgazmasida uni Islom inqilobi qo'riqchilari korpusi havo kuchlari boshlig'i Amir Hojizoda taqdim etdi. Raketa Fattoh nomini oldi. Hojizodaning so'zlariga ko'ra, raketa 1.4 ming km masofaga zarba bera oladi. Shuningdek, u raketa dushman havo mudofaasi uchun deyarli daxlsiz ekanligini ta'kidladi. Shunday qilib, Eron dunyoda gipertovushli qurolga ega bo'lgan 4-chi davlatga aylandi. Rossiya va Xitoy gipertovushli qurollarga ega, Qo'shma Shtatlar ham gipertovushli qurollarini sinovdan o'tkazmoqda. Ukraina qurolli kuchlarining hujumi 2023 yilning qishida ham davom etadi. Bu haqda Ukraina Mudofaa vazirligining bosh razvedka boshqarmasi rahbari Kirill Budanov ma'lum qildi. Jang u yoki bu tarzda davom etadi. Sovuq, nam va loyda jang qilish qiyinroq, biroq janglar davom etadi. Qarshi hujum davom etadi, dedi Budanov Reuters agentligiga. Uning so'zlariga ko'ra, hozir frontda Ukraina qo'shinlari bir necha yo'nalishda oldinga siljimoqda. Budanov shuningdek, u xohlaganidan sekinroq ketayotganini tan oldi va umuman olganda u Ukraina qurolli kuchlarining hujum harakatlari bilan bog'liq vaziyatni qiyin deb atadi. Ukraina qo'shinlari 2023 yil 4-iyunda hujum boshladi. Rossiya mudofaa vaziri Shoygu ta'kidlaganidek, Ukraina qurolli kuchlari frontning hech bir sektorida muvaffaqiyatga erisha olmadi. Uning so'zlariga ko'ra, hujum boshlangandan beri Ukraina qo'shinlari 66 ming askarini yo'qotgan. Ayni paytda eng shiddatli janglar hozirda Zaporojye viloyatida Rabatino qishlog'i yaqinida kechmoqda. U yerda bir hafta davomida rus qo'shinlari Ukraina armiyasining 39 ta hujumini qaytargan. Shimoliy Koreya yadro quroli bilan jihozlangan suvosti kemasini ishga tushirdi. Shimoliy Koreya taktik yadro quroli bilan jihozlangan yadro suvosti kemasini ishga tushirdi, deya xabar bermoqda Euronews. Yangi suvosti kemasi chorshanba kuni Shimoliy Koreya prezidenti Kim Chen In ishtirok etgan tadbirda namoyish etilgan. Unga ko'ra, bu kelajakda yadro qurolini jadal rivojlantirishning bir qismidir. 841 sonli suvosti kemasi mamlakat qahramoni Kim Kun Ok nomi bilan atalgan. Kim Chen In KXDR o'zining barcha suvosti kemalarini yadro quroli bilan jihozlangan harbiy kemalarga aylantirishini ta'kidladi. Amerika ma'lumotlariga ko'ra, Shimoliy Koreyada 64 tadan 86 tagacha suvosti kemalari mavjud. Bu dunyodagi eng yirik suvosti flotlaridan biri. Biroq mutaxassislar suvosti kemalarining yoshini inobatga olgan holda ularning barchasi ishlashiga shubha bilan qarashadi.
Video ostida o'z fikringizni qoldiring. Haqorat qilmang. Biz urushda ishtirok etayotgan biron davlat tarafdori emasmiz. Tinchlik tarafdorimiz. Reforma o'z voqealari rivojini yoritishda davom etadi. Video yoqqan bo'lsa, like bosishni unutmang. Kanalimizga obuna bo'lib, bizni kuzatishda davom eting. Salomat bo'ling.